sizdan oldin ko'p o'quv markazlarini taklif qildi. Oldingi o'quv markazlarda aytilgani bo'yicha, masalan, ingliz tilini o'rganishda juda ham tez o'rganish imkoni yo'q degan gaplar bo'ldi. Ya'ni shunaqa bo'ldi, lekin sizni o'quv, ya'ni uslubiy strategiyangiz, men bannerlarda ham ko'rdim, 36 haftada shu narsaga erishish mumkin, ya'ni tez ingliz tiliniga erishish mumkin degan asos bor deyildi. O'sha Telegramda gaplashganimizda ham shunaqa bo'ldi. И to'xtang, agar asosli bo'lsa, unda education kanalimizga olib chiqinglar, xalq bilsin, qanaqa strategiyada o'tasizlar, qanaqa asosiylar bor, shu haqida ham aytib o'tsangiz. Juda ham zo'r mavzuni ko'tardingiz. Men ham ko'rdim, masalan, uchun ba'zi bir o'quv markazlarimiz onlaynda chiqib har xil fikrlar berishdi, o'zlarini o'qitish uslublari haqida gapirishdi. O'zini o'qitish uslubidan tashqari boshqa o'quv markazlarini uslubini qoralab gapirdilar. Lekin bu narsaga qo'shilmayman, chunki masalan bizni qadriyatimizda qisqa muddatda o'qitish, qisqa muddatda qanday qilib o'qitishimiz mumkin degan savol o'rtaga qo'yganda, faqatgina bu yerda o'qitish metodikasida gap ketadi. Biz masalan o'qitish metodikasini endi biz jamoamiz bilan kelishgan holda, mayli bugungi ko'rsatuvda oshkora qilishga qaror qildik. Bu narsa qisqa muddatda o'qitish metodikasining nomi shadowing sistema deyiladi. Shadowing sistema bu 1950-yilda Rossiyaning Leningrad shahrida duduqlanadigan ko'rsatuvga chiqadiganda duduqlanadiganlarga mo'ljallab ishlab chiqishgan. Ular o'zi bilmagan holda faqat duduqlanishlarga, keyin mana bu sinxron tarjimonlarga mo'ljallangan sistema bo'lgan bu. Lekin buni amerikaliklar ko'rib, bu sistemani yanada rivojlantirgan. Buni o'qitish sistemasiga olib kirishgan amerikaliklar. Ana endi qarabsizki, bu shadowing sistemasi o'sha duduqlanadiganlarga, ko'rsatuvga chiqadigan boshlovchilarga, sinxron tarjimonlarga o'qitish metodikasi, hamma uchun ko'plab sferalarga buni targ'ib qilishdi. Biz o'shani o'qitish metodikasini olgan, o'qitishga doir joyini olganimizda o'zimiz o'rganib, o'zimizda mentalitetdan kelib chiqib, o'zimizda, misol uchun bizning mijozlarimiz o'zimizda kontingentmi, o'zimizni kontingentga buni moslaganmiz. Moslash deganda qanaqa bo'ladi? Masalan, grammatikani qisman ishlatadi u nimada, shadowing sistemasi. Aksariyat holda ishlatmaydi grammatikani. Lekin biz nima qilganmiz? Shadowing sistemadan olganmiz qaysidir qismlarini da, o'zimizda mahalliy nimadan kelib chiqqan holda ozgina grammatika qo'shilgan. Grammatika misol uchun qisman qo'shilgan. Unaqa yorti berilmagan. Chuqur kirilmaydi. Bizda etapma-etaplar bor. Masalan, biz aytdikki, 36 ta darsda biz 0 dan kelgan bolani o'sha gapirish uruviniga chiqaramiz, ya'ni darajasiga chiqaramiz. Bu qanday bo'ladi? Shadowing sistemasini qo'llagan holda yangi kelgan bola, 0 dan bo'lgan inson til o'rganishi uchun grammatika hali kerak emas. Bu aniq. Bu mening fikrim emas. Bu o'sha ekspertlarning xulosasi, ekspertlarning qilgan tadqiqoti evaziga grammatika til o'rganishda birinchi qadam emas. Ayrim mana raqobatchi uchimiz internet o'quv markazlari rahbarlari aytishdiki, yo'q, til o'rganishda birinchi grammatikani o'rganish kerak. Kechirasiz, bu tadqiqot o'tkazgan mana rossiyaliklar, amerikaliklar tadqiqot o'tkazgan. Bu tadqiqot natijasida shunaqangi xulosaga kelinganki, til o'rganishda hech qachon birinchi grammatikadan boshlash kerak emas. Nima uchun? Chunki til deganda mana yosh bolani nazarda oladigan bo'lsak, yosh bolaga birinchi siz grammatika o'rgatmaysiz. U eshitib o'rganadi. Ko'rib, eshitib, mimikalar orqali o'sha so'zni, umuman o'sha tilni miyasiga singdiradi. Undan keyin bu 7 yoshga to'lganda maktabga boradi, maktabda sekin o'sha grammatika o'rganishni boshlaydi. Bu endi bizni taktikamiz o'sha yosh bolani 7 yoshgacha bo'lgan oralig'ida qanaqa kechinmalari kechadi, o'sha narsani shadowing sistemasi o'rgatadi. Bunda eshitish orqali, ko'rish orqali, mimikalar orqali, rasmlar orqali, masalan uchun rasmlar ham tilni ancha-muncha yengillashtirib beradi. Masalan uchun rasmda siz, deylik, mana ingliz tilida predloglar bor, rus tilida predloglar bor. Predloglar tushuntirishda biz
qanaqadir grammatika anaqalardan foydalanish shart emas. Rasmdan foydalangan holda ko'rib, ko'rish orqali eslab qolish nimasi foizi juda ham yuqori. Mana qarabsizki, mana shu sistema birinchi praktika qilindi, praktikada til bilan ishlandi, eshitildi, listening bo'ladi, eshitadi, o'sha eshitgan narsasini chiqarish kerak. Eshitdi, chiqardi, eshitdi, chiqardi. U bu narsa unga o'qiyotgan odamga o'sha oddiy holat bo'lib qoladimi? Ana endi keyin sekin grammatikani qo'shadigan bo'lsak, o'sha 3 oydan keyin, 3 oy ichida kerakli grammatika, masalan, 3 ta zamon, predloglar, sifat, fe'l, shu narsalar ozgina o'rganadi. 3 oydan keyingi etapimizda biz endi grammatikani kuchaytiramiz. O'sha bola gapirishni bildi. Endi o'quvchilardan qanaqa savol tushadi, bilasizmi? Mana shu gapni gapiryapman, lekin qaysi grammatika asoslangan bu deydi. O'qituvchi grammatikani tushuntirib berganda, bo'ldi, tushundim ustoz deydi. Bo'ldi, endi tushundim. O'sha grammatikaga asosan shunaqa gapirilar ekanda deydi. Endi o'zimizda traditsion usulga keladigan bo'lsak, masalan, biz ham o'sha 2015-yilda, 2016-yillarda biz ham traditsion o'qitish uslubidan foydalanardik. Ya'ni traditsiyani qanaqa edi? Birinchi grammatika o'rgatardik. Murphy, hammaga ma'lum, o'sha Murphy kitobi bor. Murphydan o'rgatardik. Birinchi grammatikani o'rgatardik-da, keyin praktika bo'lardi. Grammatikani o'rgatish juda ham uzoq vaqt talab qiladi. Masalan, 9 oy, 1 yilda vaqt kerak grammatikani yaxshilab o'rgatish uchun. Bizda shuncha qanaqa bo'lardi o'sha paytlarda, oldin grammatikani zo'r o'rganib olsa, keyin yaxshi gapiradi degan taktika bor edi. Lekin ming afsuski, bu uzoq vaqt talab qiladi. Bu ham to'g'ri yo'l aslida. Masalan, boshqa mana uchim sentrlar yo'qlab chiqishdi, oldin grammatika to'g'ri bu ham yo'l, xato emas. Lekin eski. Eski usul uzoq vaqt talab qiladi. Bitta savol beraman. Gapingizda bo'laman. Hozir aytilayotgan taktika, ya'ni sizlarni taktikangizda 36 hafta deyilgan. 36 dars. 36 dars, ya'ni hafta emas. Yo'q, dars. 36 dars qancha oyga to'g'ri keladi? Standart holatda 3 oyga, tezlashtirilgan holatda 1,5 oyga. Xo'p, 3 oyga yoki 1,5 oyga deyilganda 0 da kelgan talaba, ya'ni umuman ingliz tilini bilmaydi. Elementary deymiz ham, beginner deymiz ham. O'sha darajada kelganda, demak, 3 oyda qaysi darajaga keladi? Aytaylik, IELTS shkalasi bo'yicha aytaylik, shuni odamlarga tushuncha bo'lish uchun. Endi har xil odam bir xil A1, A2, B1, B2 deyishadi, bir xil IELTS'dan 1dan 9 gacha baholashadi, bir xil umuman intermediate, advanced, har xil levelda bo'ladi. Endi umumiy olganda IELTS balidan olaylik, ya'ni 0 da kelgan bola 3 oy ichida qaysi darajaga keladi? Birinchi bizda o'sha speakingdan boshlaganligimiz uchun, ya'ni og'zaki rejda rivojlantirishdan boshlaganligimiz uchun IELTS'dan 5-5,5 darajaga chiqadi. 0 da kelib. 0 da kelib. 5-5,5 darajada oladigan bo'ladi. Chunki IELTS'dan 5 olish yoki 5,5 speaking qismidan olish bu unaqa murakkab narsa emas. Xo'p, nechta studentingiz bor? Karantindan oldin 2000dan oshiq edi. Xo'p, karantindan oldin. Shu taktikada hammada o'qityapsizlar. Boshlangich qismimiz hammasi shu taktikada. Rus tili ham, ingliz tili ham, koreys tili ham hammasi mana shu taktikada o'qitiladi. Aytaylik, 100 ta talabangiz bor. Xuddi shu taktikada o'qityapsiz. 3 oyda nechchi foizi siz aytgan sifraga chiqadi? Protsent atashayda, chunki hammani salohiyati bor, hammani qabul qilish ongi bor, ya'ni bir xil emas-da, har xil bo'ladi. No, aytaylik, o'sha 1-iyunda keldi, 3 oy o'qidi. 3 oydan keyin 100 ta odam o'qidi, shu 100 ta odam ichidan nechtasi 5,5 salohiyatli bo'lib chiqadi? Protsent atashayda. Protsentiga qo'yadigan bo'lsak, 60-70% atrofida aylanadi. Nima uchun? Nima uchun 90% emas, nima uchun 100% emas? Chunki gapning boshida aytganimdek, bizda mentalitet degan narsa bor, bizda hali bu narsa 100% singdira olmayapmiz. Ya'ni ko'pchilik nega grammatikani oldin o'rgatib beringlar, keyin gapiraman deydi. O'shandan qilib bir xil uje konfliktga borib, tashab chiqib ketib qoladi. Ya'ni oldin grammatikani oldimi, o'rganib olay, keyin gapiraman deydi. Biz to'xta, kechirasiz, bu sistemada grammatika keyinroq o'rganasiz. Oldin praktika qilaylik deydi. Bu bir xil ajoyib fikrlar kelgan mijozlarimizdan, ya'ni nima men sizlarga to'ti bo'lishim kerakmi deydi. Bu sistemangiz g'irt bir to'tilik ekan-ku deydi. Kechirasiz, bu shadowing sistema, bu o'sha professorlar izlanishlar qilib chiqqan narsa, bu siz oldin to'ti vazifasini bajaring, eshitganingizni takrorlang, keyin siz uje gapirishni
O'zingiz ovozingizni eshitganingizdan keyin self motivated deymiz, ya'ni o'zidan motivatsiya oladi, o'zini gapirayotgan gapidan. Bu narsa o'sha biznikilarga to'g'ri singdira olmaganligimiz uchun bizda o'sha natijamiz 60-70% ga aylanadi. Yo'q, lekin mening nazarimda 67-70% ham yuqorida. Aytaylik, mana siz ham o'qiyansiz, men ham o'qiyapman. Aynan bizani ham o'qishingizda men ingliz tilini yillab o'qiyapman. И sizda ham bu holat bo'lgan. Hozir men o'zimga shadowing system yozib oldim, lekin o'sha oldingi ko'rsatuvlarimizda shu narsani mif deb olib chiqdi. Ya'ni bu narsa ehtimoli kam deb olib chiqildi. O'sha boshqa o'quv markazlarini taklif qilganimizda, unga taklif qilganimizda u narsaga ishonish ko'proq bo'lgan. Hattoki menda ham. Nega? Sababi o'zimizni tajribamizdan kelib chiqib, hozirgi aytayotganingizdek, bu narsa mifro tuyulishi menda ham yuqori bo'lgan. Nega? Chunki o'zimni tajribamdan o'qiganman, men yillab ingliz tilini-da. Endi lekin hozir javobingizga qarab men ikkinchi savolni bermoqchiman. Aynan shuni miflab mifmasligini qanaqa qilib ota-onalarga yoki bolalarga sindirvasizlar? Ya'ni to'g'risi mani ishontiring demoqchiman-da. Ya'ni men farzandimni beraman sizga agar haqiqatdan 3 oyda 0 dan 5.5 salohiyatga olib chiqish imkoni bo'lsa. Faqat speakingda, yana azizlar noto'g'ri tushunib qolishmasin, 0 dan kelgan odam 3 oy ichida IELTS dan 5 oladi. Biz hozir og'zaki rech haqida gaplashamiz. Og'zaki, chunki og'zaki glavniy. Da, xuddi shunday. Masalan, mana siz ham ota-ona sifatida o'g'lingizni yoki farzandingizni kursga bersangiz, birinchi natija nimada ko'rasiz? Tilida ko'rasiz. To'g'ri. Qani, o'g'lim, buyoqgacha bir ingliz tilida boryapsan. Qani, gapirib ko'rchi, bir narsa eshitib ko'raychi desangiz, u gapirsa siz ishonasizki, ha, bo'ldi, bu yaxshi joyga boryapti, uchun natija bor. Lekin o'g'lingiz sizga qarasa, "Ada, yo'q, men hozir 6 oy yoki 1 yil grammatikani o'rganyapman. Menga test bering, men sizga yechib beraman" desa, siz baribir "Eh, deysiz, men sen shuncha o'rganyapsan, gapira olmaysanmi?" deysiz. Bizlar mana shu 2018-yilda men bu sistemani boshlagan bo'lsam, o'shanda mana shu narsa ota-onalar bilan o'zim ham ko'p gaplashardim. Ko'p konfliktlar bo'lgan. Masalan, shu mana 3MCT o'tgan ko'rsatuvlaringizda kuzatganimda rotatsiya haqida gapirdingiz, o'quvchilar o'tib ketadi. Bu o'sha ota-onalarni 3MCT'dan qoniqmasligidan kelib chiqadi. Ana endi sizni men qanday ishontirishim mumkin? Biz bu sistemalar, o'qitish metodikamiz hammasida biz qadriyat tuzib chiqamiz, o'zimizni qadriyatlarimizni ishlab chiqamiz. Klientlar kelganda biz qadriyatlarimizni aytamiz. Masalan, agar siz bizni ostonamizdan norozi bo'lib ketadigan bo'lsangiz, biz pulingizni 100% qaytarib bera olamiz. Bu bir. Nimaga unday deymiz? O'zimizga ishongan holda, o'zimizni komandaga ishongan holda biz shunaqa sistemani ko'rsatib beramiz, sizga o'qitib beramiz. Agar sizda zarracha shubha qolib ketsa, o'sha vaqt oralig'ida siz shu natijani chiqara olmay qolsangiz, biz sizga qaytarib beramiz. Qaysi holatda deymiz? Biz bergan vazifalarni o'z vaqtida bajarib, darslarga o'z vaqtida qatnashsangiz, bo'ldi, bu yo'q bizning ishimiz. Endi ko'p holatlarda o'quvchilarga biz hammasi o'zingizga bog'liq deb ishlatmaymiz. Bu ham eshitgan odamga boshqacha tuyulib ketadi. Nimaga? O'zimga bog'liq emasmi? Yo'q, sizga bog'liq emas. Qaysi holatda? Bog'liq nimada? Siz nimani o'rganishingizda emas gap, siz nimani qanday qilib o'rganishingizda. Siz qaysi yo'l bilan o'rganasiz? Siz misol uchun o'sha ingliz tilini qanday o'rganmoqchisiz? Nimani o'rganish, demak, ingliz tilini yoki rus tilini tilda o'rganish kerak. Buni qaysi usulda o'rganishingiz kerak? Ana shu usulda gap. Agar o'qituvchi zo'r qobiliyatli bolaga dars o'tayotganda o'zini qo'llab turgan metodikasi eski bo'lsa, uzoq muddat talab qiladigan bo'lsa, ming qobiliyatli bola ham uzoq muddatda o'rganadi. Agar qobiliyati unaqa zo'r shakllanmagan, sal o'yinqaroq bola kelib qolsa, unga uzoq muddat emasda o'sha qisqa muddatli metodikani o'rgatsangiz, u ozgina motivatsiya bilan ishlaydi, o'qiydi. Ana endi bizda shadowing sistemada psixologiyani ham qo'shganmiz. Psixologiyadagi o'z shadowing sistemasining ichida bor shunaqa psixosaykologiya degan anaqasi bor, bo'limi bor. O'sha psixologiyada qanaqa o'rgatiladi? Bolaga birinchi o'rinda o'zidan o'zi ruhlanishini singdirishimiz kerak. Masalan, siz aytishingiz mumkin, men ota-ona sifatida bolamni kontrol qilishim kerak. Biz aytamiz, yo'q,
siz ota-ona sifatida u farzandingizni 100% kontrol qilishi shart emas. Bu sistema nima deydi? Bola o'zini ichki qobiliyatlaridan kelib chiqib, o'zini o'sha til o'rganishga bo'lgan xohishini biz o'stirib bersak, ya'ni o'rganish uchun nima uchun o'rganyapsan inglizni deganda, mana unaqa universitetga kirishim kerak, mana unaqa qilishim uchun, kelajakda mana unaqa bo'lishim uchun men o'rganyapman desa, vo deysiz. Uje siz shart emas farzandingizni o'qiyapsanmi, darsga boryapsanmi, bugun qanaqa o'qiding, bugun vazifani qilasanmi deb uni tergab turishingiz hozirgi zamon holatida noto'g'ri bo'lib qoladi. Bu masalan noto'g'ri yo'l deb ham men aytmayman. Chunki bu eski holatda mana oldingi ko'rsatuvingizda ham ko'rdik. Eski o'qitish metodikalarida ota-ona tomonidan o'quvchi qattiq nazorat qilinishi kerak deyilgan. Bu to'g'ri, bu o'sha eski sovet davrida ham qattiq nazorat qilingan, qattiq nazorat ostida o'quvchilar o'qitilgan. Mana abituriyent tayyorlash sistemasida ham ba'zi bir usullarni ko'rib chiqqanmiz, ya'ni o'quvchini qattiq nazorat ostida o'qitsa yaxshi natija bo'ladi. Yo'q. Yaxshi natija short term natija bo'ladi, ya'ni qisqa muddatli natija bo'ladi. U faqatgina institutga kirguncha bo'lgan natijani beradi, institutga kirgandan keyinchi u bolaning taqdiri qanaqa bo'ladi? U o'shanaqangi bosim ostida o'rgangan bo'lsa, u mustaqil fikrlay olishi juda qiyin bo'ladi. Bu ham mening fikrim emas. Bu o'sha tadqiqot natijasida, o'sha boshida aytganimda, men doim o'zimiz ustimizda ishlaymiz. Chet elliklarni, o'sha tadqiqotlarini olib o'rganib chiqamiz. Bunda tadqiqotchilar nima deydi? Inson ertaga balog'at yoshiga yetgandan keyin bir qanaqadir tadbirkorlik bilan shug'ullanaman yoki qanaqadir mustaqil izlanishlar olib boraman desa, avvalambor u bola yoshligidan mustaqil fikrlashga o'rganish kerak bo'ladi. Yoshligidan mustaqil fikrlashga o'rgatmadingizmi? Uni siz ota-ona sifatida doim tergab turibsizmi? U mustaqil nimadir qilishga qo'rqadi. Buni sizga fakt bilan gapirib beraman. Yaponlarda shunaqa taktika bor. Yaponlar bolasi o'sayotgan paytida bilasiz, mana hozir ham meni farzandim 1.5 yoshdan oshdi. Hozir e'tibor bersangiz, u yurishni o'rganib olgan, gapirishga u tili chiqishni boshlagan, hamma joyga sakrab ketaveradi, hamma joyga osilib ketaveradi. Yaponlar nima qiladi? O'sha osilishni xohlayaptimi bola? Osilishga sharoit qilib beradi. Bola sakrashni xohlayaptimi? Sakrashga sharoit qilib beradi. Bizda nima qiladi? Osilma, yiqilasan, bir joying sinadi. Sakramay hozir oyog'ingni bosma, bir narsa qilasan. Yugurmay yiqilasan. Gapim noto'g'ri bo'lsa ayting.